25 yilda yangi Chevrolet Gentra o'zgarib, yanada zamonaviy va ko'pchilikning orzusiga aylangan avtomobil sifatida bozorga chiqmoqda. O'zbekiston yo'llarida Gentra allaqachon millionlab odamlarning ishonchini qozongan edi, lekin yangi model bu ishonchni yanada mustahkamlashga tayyor. Tashqi ko'rinishdan boshlaymiz. Yangi Gentra klassik shaklini saqlagan holda, zamonaviy LED chiroqlar, yangi radiator panjarasi va silliq chiziqlar bilan yanada jozibador ko'rinadi. Rang tanlovi ham kengaygan: qora, oq, kumushrang va hatto chuqur ko'k tusda buyurtma berishingiz mumkin. Shu bilan birga 16 dyuymli yengil qotishmali disklar unga sportcha qiyofa beradi. Keling, ichkariga kiraylik. Yangi Gentra saloni har doimgi kabi keng va qulay. O'rindiqlar orqa tarafga keng joy beradi, oilaviy safarlar uchun ayni muddao. Multimedia tizimi yangilangan, endi katta sensorli ekran, Bluetooth va USB portlar bilan jihozlangan. Mobil telefoningizni ulab, sevimli musiqangizni yo'lda bemalol tinglaysiz. 2025 Gentra haydovchilar uchun qulaylikni ustun qo'yadi. Rul gildiragi teri bilan qoplangan, barcha asosiy boshqaruv tugmalari qo'l ostida. Shovqinni yutuvchi qoplamalar tufayli salon ichida jimlik hukm suradi, shahar shovqinini eshitmaysiz. Eng qiziq qismi motor. Yangi Gentrada 1.5 litrli benzin dvigateli o'rnatilgan bo'lib, yoqilg'i sarfini kamaytiradi, lekin quvvat yetarlicha yuqori. Siz shahar ichida ham, uzoq yo'llarda ham tinch yurishingiz mumkin. Avtomat yoki mexanik uzatmalar qutisi tanlovi mavjud, kimga qaysi qulay, o'zi biladi. Xavfsizlik ham yangilangan. Hozirgi modelda ABS, EBS tizimlari, ikkita old havo yostigi va orqa парковка sensori mavjud. Shu sababli hatto yangi haydovchilar ham o'zini ishonchli his qiladi. Narxi esa eng katta afzalliklardan biri. Boshqa xorijiy avtomobillar bilan solishtirganda, yangi Gentra hamyonbop bo'lib qolmoqda. Shu sababli ko'pchilik uni o'zining birinchi oilaviy mashinasi sifatida tanlaydi. Xullas, 2025 Chevrolet Gentra. Bu nafaqat oddiy mashina, balki hayotingizdagi sodiq yo'ldosh. Har bir burilish, har bir safar sizga yangi qulaylik va zavq bag'ishlaydi. Agar siz ham oila uchun qulay, zamonaviy va ishonchli sedan izlayotgan bo'lsangiz, yangi Gentra aynan siz uchun yaratilgan. Bugun siz ham Gentra kalitini qo'lingizga olib, yo'llarga chiqing, chunki bu mashina sizga shunchaki manzil emas, balki yo'lda zavq ulashadi.